Assalomu alaykum. Aynadam jumboqli quti yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchisi kim ekanligiga qiziqayapsizmi? Unda bizdan uzoqlashmang. Toshkentda qoling. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni jurnalist To'rabek To'rayev. To'rabek To'rayev 1969-yil Sirdaryo viloyatida tug'ilgan. U 1997-yil Toshkent davlat jahon tillari universitetini, 2005-yil esa Toshkent davlat yuridik universitetini tamomlagan. U tanlagan kasbini yaxshi ko'radi. Ustozlari bergan o'rgatlariga amal qiladi. Uning sevimli mashg'ulotlari suvda suzish hamda toza havoda sayr qilishdir. Kitob o'qishni esa kanda qilmaydi. Memoirlar yozish esa uning joni dili. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Ko'rsatuv boshida sizga bitta savol bilan yuzlanmoqchiman. Marhamat. Bu ko'rsatuvni ko'rganmisiz? Albatta. Unda taassurotingiz bor. Ha, taassurot. Xabardorsiz. Bisyor. Shunday bo'lsa-da, men ko'rsatuv shartlari bilan sizni hozir tanishtirib o'taman. Bizning jumboqlarga to'la qutilarimiz bor. Siz shu quti ichidagi narsalarni topishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun men sizga bir nechta ta'riflar beraman. Siz har bir ta'rifdan keyin 3ta javob variantini aytishingiz kerak. Ta'riflar borgan sari soddalashib boraveradi. Qaysi bosqichda topish esa bu sizning topqirlik mahoratingizga bog'liq bo'ladi. Harakat qilamiz. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishga tayyormisiz? Tayyorman. Unda boshladik. Boshladik. Mana qarshingizda qutilar turibdi. Siz shu qutilar ichidan bittasini tanlab olishingiz kerak. 4-chi raqamli qutini tanlashni jazm qildim. Zora bizga qanaqadir muvaffaqiyat keltirsa. Demak, 4-chi quti. Shunaqa. Birinchi bosqichining birinchi tarifi. Uning hajmi inson kaftidek keladi. Demak, quti ichidagi narsaning hajmi inson kaftidek kelar ekan. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Qutini yordamchimiz silkitib, ko'tarib ko'rsatishlari mumkin. Silkitib ko'rsatsinlarmi? Mayli. Marhamat. Qutini silkitib, qimirlatib ko'rsatamiz. Endi kaft hajmida ko'p narsa bordi. Misol uchun bu meva ham bo'lishi mumkin, tosh ham bo'lishi mumkin yoki boshqa bir jism bo'lishi mumkin. Shu yaqinroq ozgina olib kelsangiz, men harakat qilardim shu. Misol uchun nima? Balki mevadir u. Mana qutini silkitdilar, tovush eshitdingizmi hozir? Eshitdim, eshitdim. Tovush eshitildi? Eshitdim, ha, eshitdim. Endi qattiqroq jism deya olmayman-u, o'rta hajmdagi bir jism bilmadim endi. Mevami u yoki boshqa aytganimdek boshqa bir jismmi? Hech bo'lmasa yo'nalishini aytganingizda ham. Birinchi ta'rif umumiy bo'ladi. Siz umumiy. Ham shunga asoslanib, agar aniq javob bo'lmasa, taxmin qilishingiz mumkin. Demak, yana bir marta silkitib yuboraydi shu qutini. Demak, meva emas. Meva emas. Kaft. Uning hajmi inson kaftidek keladi. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Mana tovush eshitdingiz, sizda qandaydir bir taassurot uyg'ondi. To'g'rimi? Meva yoki meva emas, deyapsiz. Tovushga asoslanib. Bilmadim, lekin taxminlar bormi? Taxmin meva edi, lekin hozir yonga silkitganlarda sal shubhalandim, chunki mevaga o'xshamadi u. Yana bir marta silkitib yuboring shu. Marhamat. Shkatulka bo'la qolsin. Shkatulka, yo shkatulka emasmi?
Hacim. Kutucha bor demoqchisiz. Ha, kutucha o'sha deylik tilla buyumlarni soladigan kutuchalar bor. Ayollar ishlatadi. Qabul qilaylikmi? Mayli, kutucha bo'la qolsin. Birinchi bosqichning birinchi tarifiga kutucha deb javob berdingiz. Ya'ni quti javob varianti. Qutining ichida kutucha bor. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. İkinci javob variantini berishingiz mumkin. Ha, yana imkoniyat bor. Har bir tarifdan keyin 3ta javob variantini berish imkoniyatiga egasiz. O'sha jism yumaloqmi, to'r burchakmi, hech bo'lmasa shu jarayonda yordam bera olasizmi, ayta olasizmi? Tarifdan kelib chiqib, o'zingiz bir qarorga kelishingiz kerak. Aniq javob kelmayotgan bo'lsa, taxmin qiling. Tariflar borgan sari soddalashib boraveradi. Siz agar 3ta javob variantini bersangiz, biz galdagi tarifga o'tamiz. Yana bir marta bo'lmasam, yana bir marta silkitib ko'rsatamiz, marhamat qutini. Har tomonga silkitib ko'rsating. Tovush bor. Tovush eshitdingiz? Tovush bor. Tepaga sakrayapti-yu, lekin yonga kelganda ovoz kamayapti. Demak, uni hajmi bu qutini ham hajmi unchalik kichkina emas-da. Taroq, mayli taroq deya qolaylik. Taroq. Taroq. Qabul qilaylikmi? Birinchi bosqichning birinchi tarifiga ikkinchi javob variantini taroq deb berdingiz. Qabul qildik. Javob to'g'ri. Xursandman. Deya olmayman. A, shunaqami? Javob xato edi. Uchinchi javob variantini berishingiz mumkin, agarda u sizda bo'lsa. Inson kaftidek. Uning hajmi inson kafti deb keladi. Qattiq jismmi? Qattiq bo'lishi ham mumkin, yumshoq bo'lishi ham mumkin. Har ikkalasi. Tovush eshitdingiz mana. Eshitdim. Yana bir marta silkitib ko'rsating. Marhamat, qutini silkitib ko'rsatamiz. Adam ko'pdin. Toshan bo'lishi mumkin. Xo'p. Qutida nima bor, nima berkitilgan? Demak, uning hajmi inson kaftidek kelar ekan. Inson kaftidek. Sizda 3-chi javob varianti bormi? 1-chi tarif uchun. Inson kaftidek. Oynamikan. Oyna bo'lmaydi. Oyna bo'lganda u nima derdi? Silkinishdan sessa bo'lardi. Inson kaftidek. Meva bo'la qolsin. Meva, qaysi biri aynan? Mevalardan qaysi biri? Banan. Banan. Deb o'ylaymiz. Taxmin. Qabul qilaylikmi? Albatta. Birinchi bosqichning birinchi tarifiga siz 3-chi javob variantini banan dedingiz. Qabul qildik. Javob xato. Demak, ikkinchi tarif. Uning tarixi uzoq yillarga borib taqalmaydi. Quti ichidagi narsaning tarixi uzoq yillarga borib taqalmas ekan. Mana ikkita tarifni eshitdingiz. Agar aniq javob bo'lmasa, taxmin qiling. Sizda imkoniyatlar bor. Uzoq yillarga deyapsiz, demak mevalarning deyarli har bittasining tarifi bor, tarixi bor, to'g'rimi? Masalan, kartoshkadan tortib yoki deylik olmani paydo bo'lishi boshqa, bu uzoq tarixga borib taqaladi.
یا کی دیلیک تراق دیمیز یا کی اوش ایاللر فیان دیمیز اویم یگرمانچه اصر اون تو قزنچه اصر گه بارب تقلد ده ازاق یلر دیبسیز شان چون بارب تقل میدید ازاق یلر گه بارب تقل میدید اونین خجم انسان کفت دیک کلده اونین تاریخ ازاق یلر گه بارب تقل میدید اما بولش ممکن برمادم تاش بولش ممکن تاش بولش ممکن قبل خلیلیک مم؟ این تاشلرم خرخل بولادیم سال چکم من با خواه تاش بار عادی تاشلر بار تاش واریانتنه قبول کلیدیکم این چی طرف که سیز تاش واریانتنه بردینگیز بس قبول کلدیک جواب ناتوره تاب دینگیز ناتوره ایکنلگینه توره تاب دینگیز جواب خطایه ده دمک اکینچی جواب وریانتینگیز اکینچی طرف اوچون یعنا برمده یادم چیزدن التماس کلامز سلکتی وارسلی مرخمت کتونا سلکتی بکرستامز اگر خوخلسنگیز بس تماشا بیلنرگی کتونا آچیب کرستشمز ممکن یو شرط ماست لیکن سیز کرمیزیز شرط ماست ما اولیم اولار چونم جنباق بولا خواستم اولیش که مشاخده یورتش که بر امکانیت بولادی من نمگه در اولی اپمان شو ایاللرگی یقن راق بر جسم بوسه کرک چونکی حاضر تاوش چکارشیدن من یعنی بیتن ارسه که اخشدتم مثال چون اوشه گوش توری دیگن تخته چلر بوله دیو کچکی نه نمه دیله ده اونو نامون اوشه ایاللر آشخانه ده اشتر تخته کش شونگی هم اخشدکن ده بولدم ده انا قدر تاوشم بولشو ممکن بولماس لگی خم ممکن اگر سس قبول کلین ده سنگیس بس قبول کلمس کلی شو وریانت دیم کوری لگو مثلا قبول قلیلیک مون؟ دیمک سیز اکینچی تعریف که اکینچی جواب وریانتنی تخته کچ دیب جواب بردینگیز توری مون؟ بس قبول قلدیک جواب ناتوری اوچینچی جواب وریانتنی بیرشینگیز ممکن بارمسیز ده؟ اکینچی تعریف اوچون انسان کفته دیک حجم ازاق یلرگه بارد تقل میده تاریخه قزق جده سوال لنیم وریانت لنیم قیمتن لرکسلده توره اینده بو آزگین انسان اویلشکه شاخد یورچکه اون دیده بو یخش نرسه دیمک اونین حجم انسان کفت دیک کلده اونین تاریخه ازاق یلرگه بارد تقل میده ده نما بار نما برکتلگین یا نخیال اینگزگه نما کلیبت چونچه جواب وریانت بولسا برین اگر سیزده چونچه جواب وریانت بولمسا بز گلدگی تعریف که اوچشمز ممکن چونچه وریانت آزر انسان کفت دیگه انسان کفت دیگه وریانت بیولی کن من بر نمگیم اخشاتم لیکن او حجم اون چلی کاتل با میده ششکلر بولد درختلر ده یوای درختلر بولد بلسیز اوشنده ارچه سمان شون نمالر بولد اولارم شو انسان کفته دی خب وریانت انگیز انق جواب بولمسا تخمین قلش انگیز ممکن اگر سیزده تخمین خم بولمسا بس گلدگی تعریف کتمس مالی کی اینگی تعریف کتمس دمک اوچینچی طرف اونین نامه بر حیواننین نامه بلن اتالده انا سیزگه یعنی دا اچخلنگین ساددلشگین آسانلشگین اونین نامه طرف اونین نامه بر حیواننین نامه بلن اتالده
Tariflarni yana bir bora eslatib o'taman, uning hajmi inson kaftidek keladi. Uning tarixi uzoq yillarga borib taqalmaydi. Uning nomi bir hayvonning nomi bilan ataladi. Ana sizga yanada ochiqlangan tarif. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Borgan sayin qiyinlashib boryapti. Aslida variantlarni berganingizda sal osonlashish o'rniga hozir yana ham qiyinlashdi. Qarang, inson kaftidek hajmi uzoq yillarga tarixiga ega emas. Qolaversa uni nomi ma'lum bir hayvonni nomi bilan yaqinroqmi? Ataladi. Ataladi. Nomi bilan ataladi. Aslida ochiqlandi. Birinchi tarif umumiy bo'ladi doimo. Bora-bora ochiqlanib boradi. Xo'p. Hayolingizga nima keldi mana? Uchinchi tarixni ham eshitdingiz. Birdaniga kelish qiyin endi, uning uchun o'ylash kerak. Hech qanaqa varianti yo'q, ha? Boshqa bu unga qo'shimcha ayta olmaysiz? Javob variantini sizdan eshitamiz. Hayvon nomi deganingizdan keyin ma'lum bir hayvonni nomi bilan ataladi deganingizga hayron qoldim. Uy hayvoni mı? Yovvoyi hayvon mı? Chunki siz shunisini ayting. Uy hayvoni ham bo'lishi mumkin. Yovvoyi hayvon ham bo'lishi mumkin. Har ikkalasi. Jumboqli qutida hammasi bo'lishi mumkin. Jumboqlarga to'la. Demak, qutida nima bor, nima berkitilgan? Taxmin qiling bironta. Taxmin javobini bering. Nimani taxmin qilish? Xayolingizga kelgandir biron nima? Yo'q. Kelmadimi? Sizga bitta imkoniyat beraman. Agar shu imkoniyatdan to'g'ri foydalansangiz, quti ichida nima borligini topasiz. Boshqa imkoniyat berilmaydi. Bu imkoniyatni bergandan keyin topmaslikning aslida iloji yo'q. Undan kompyuterda ishlagan paytda foydalanamiz. Demak, nima bu? Klaviaturadan foydalanamiz. Uning nomi bir hayvonning nomi bilan ataladi. Uning hajmi inson kaftidek keladi. Uning tarixi uzoq yillarga borib taqalmaydi. Mishkada, mishka. Xo'p, qimillatganda mishka demoqchisiz-da? O'yladim shuni boya. Kuchukcha dedim. Demak, uning nomi bir hayvonning nomi bilan atalarmikan? Nima deymiz shuni? Kompyuter sichqonchasi. Demak, bu kompyuter sichqonchasi deb o'ylayapsiz. Demak, 3-chi tarifning 1-chi javob variantiga siz kompyuter sichqonchasi deb javob berdingiz, imkoniyatdan foydalangan holda. Qabul qildik. Javob to'g'ri edi. Va nihoyat to'g'ri javob berdingiz. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat, katta rahmat. Marhamat, qutini ochamiz. Bu chindan-da kompyuter sichqonchasi edimi? Demak, ikkinchi bosqich. Qarshingizda bir nechta qutular turibdi. Yana tanlashingiz mumkin. Qutulardan birini. Qaysi birini tanlaysiz? Hozir yana nima deydi? O'zim maqtamoqchi emasman-u, lekin har doim ilg'or bo'lishga, birinchi bo'lishga harakat qilaman. Balkim hozir o'sha savollarga javob topa olmayotganligim meni ozgina deydi. Uyaltirib ham qo'yibdi tomoshabinlarning oldida. Lekin hammamiz ham albatta umrimiz davomida o'rganishga harakat qilamiz. Shuning uchun o'ylaymanki, bunaqangi ko'rsatuvlar yana bir marta qaytaraman, insonni o'ylashga, mushohada qilishga, yana ham ko'proq shu har bitta narsaning tarixiga qiziqishga undaydi deb o'ylayman. Shuning uchun shu birinchi qutini tanlashga qaror qildim. Demak, birinchi quti. Shunaqa.
Demak, ikinci bosqichning birinchi tarafı. Uning dastlabki ko'rinishidagisini ixtiro qilgan inson o'z ixtirosini o'zining yaqinlarida sinab ko'ra olmagan. Qutida nima bor, mana ta'rifni eshitdingiz. Yana bir marta qaytarib o'ring. Uning dastlabki ko'rinishidagisini ixtiro qilgan inson o'z ixtirosini o'zining yaqinlarida sinab ko'ra olmagan. Mana silkitib o'ring-chi. Qutini marhamat silkitib ko'rsatamiz, ko'tarib silkitib. Qiziq. Tovush ham yo'q. Tovush chiqdimi? Yo'q. Demak, tovush eshitilmadi. Eshitilmadi. Demak, yengilroq narsada. Bo'lishi mumkin. Bo'lmasligi ham mumkin. Uni ixtiro qilgan inson o'zini yaqinlariga uning dastlabki ko'rinishidagisini ixtiro qilgan inson dastlabki ko'rinishidagisini ixtiro qilgan inson o'z ixtirosini o'zining yaqinlarida sinab ko'ra olmagan. Ixtiro. Nima bo'lishi mumkin bu? Qutida nima bor? Ta'rifni eshitdingiz. Qattiq jismmi, yumshoq jismmi? Qattiq bo'lishi ham mumkin, yumshoq ham bo'lishi mumkin. Har ikkalasi. Istasangiz yana bir silkitib ko'rsatib beradi. Yana bir yordam ko'rsatingchi. Tavuş eşit yapsın. Eşitildi mi tavuş? Ha, indi eşitildi. Demek tavuş var. Fen bulak olsun, fen. Saç kurutadığı maslama. Maslama. Fen. De böyle yapsın. Öyle. Kabul kılaylık mı? Kabul kılaylık mı? Albatta. Demek siz, birinci tarif ki, fen. Soç kurutadigan moslamani aytdingiz, berdingiz. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. İkinci javob variantini berishingiz mumkin. Uning dastlabki ko'rinishidagisini ixtiro qilgan inson o'z ixtirosini o'zining yaqinlarida sinab ko'ra olmagan. Dastlabki ko'rinishdagi. Sinash kerak bo'lganda o'yin. Yaqinlarida sinab ko'ra olmagan ekan. Ixtirosini. Qutida nima bor? Tovush chiqdi. Eshitdingiz? Nima berkitilgan? Ikkinchi javob variantini berishingiz mumkin. Aniq javob bo'lmasa, sinab ko'rish kerak bo'lganda, yaqinlarida sinab ko'rish kerak bo'lgan. Demak, u tibbiyotga yaqin bo'lishi ham mumkin, to'g'rimi? Tibbiyotga yaqin bo'lishi mumkin. Sınav kuruş gerek de yakınlarda. O şarf olsa iken o şarf da alıp da ölüp gitti orası. Onu sınav gerek emez onu düşünüyorum. Doğru mu? Malum mu? Hop. Dastlap ki sınav. Sınav. Malum mu? Dastlap ki kuruş dergisini ihtira kılgen insan, öz ihtirasını yakınlarda sınav kura olma geniken. Kutuda nama bor, nama bir kitilgen. Tanometr deydi mi? Tanometr deydi mi? Davlengani o'lchab ko'radigan. Tanometr. Qon bosimini o'lchaydigan moslama. Qon bosimini. Qon bosimini o'lchab ko'radigan tanometr. Davlengani. Nimagadir xayolimga keldi. Nimagadir xayolimga keldi. Tibbiyot shpritsi bo'lishi mumkin. Lekin shpritsi razmeri bunchalik katta bo'lmaydi. Birinchilari balkim katta bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin hozir sizda unaqa shpritsi bo'lmasligi ham mumkin. Uni topishingiz ham qiyin. Qaysi birida to'xtalamiz? Kerak, mayli o'sha qon bosimini o'lchaydigan tanometr bo'la qolsin. Qabul qildik. Javob xato. Uchinchi javob variantini berishingiz mumkin, agarda u sizda bo'lsa. Qani yana bir marta silkitib o'ring-chi. Marhamat, yaxshilab, qattiqroq qilib.
Mana, tavush eshitildi. Tavush chiqdimi? Tavush eshitildi. Eshitildi. Uchinchi javob variantingiz. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Ixtirom. Yo'q, keyingi tarifga o'ta qolaylik. Demak, javob yo'q. Yo'q, javobim yo'q. Birinchi tarifga, uchinchi javob variantingiz yo'q. Biz galdagi tarifga o'tishga majburmiz. Demak, ikkinchi bosqichning ikkinchi tarifi. Keyinchalik u yanada takomillashtirilgan va ixchamlashgan. Bu ixtiro keyinchalik bora-bora takomillashtirilib, ixchamlashgan ekan hajm jihatidan. Ana sizga ikkinchi tarif. Aniq, birinchi qo'lla olmagan bo'lsa, demak, uni hajmi katta bo'lgan, o'shaning uchun yaqinlariga qo'lla olmagan. Undan keyin vaqti kelib, sekin-sekin hamma narsa takomillashgan. Rivojlangan va hajmi ham ixchamlashgan ekan. Ixchamlashgan. Ana sizga soddalashgan, yanada ochiqlangan tarif. Yo'q, bu ochiqlangan deya olmaymiz. Endi bu sizni sizda o'ylab ko'rish uchun imkoniyatlaringiz albatta, kengaydi. Albatta, lekin o'ylab ko'rish uchun sizni ko'rsatuvingizni vaqtini ko'p olib qo'yamanda. Shuning uchun tomoshabinlar ham hozir hayron bo'lishi mumkin. Tomoshabinlarga ham ko'rsatmasligingizni iltimos qilaman. Ular ham balkim ko'rsatarmiz. Yo'q, ular ham o'ylashsin, yaxshi. Demak, siz qarshisiz. Ha, ular ham chunki o'zim ham shu nima deydi, sizni ko'rsatuvlaringizni ko'rganimda shunaqa nima bo'lishi mumkin. Birga-birga o'ylashini xohlaysiz, to'g'rimi? Ha, birga o'ylab, misol uchun ularda boshqa variantlar bo'lsa, baribir qiziqda bu jumboqli quti deyapsiz-ku. Shuning uchun jumboqni yechish uchun odam o'ylash kerak. Shu bugun bizning hayotimizda kerakmi shu narsa? Dolzarbmi? Misol uchun sizni meni hayotimda kerak bo'layotgan bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Bu javob emas. Bo'lishi mumkin, haqiqatdan jumboq, jumboq. Hozir menda nechinchi variant ketdi? Ikkinchi tarifga birinchi javob variantini berishingiz kerak. Yana bir marta silkitamiz. Marhamat. Qarang, bir qarasa ovoz chiqardi, bir qarasa chiqarmaydi ovoz. Qattiqroq, qattiqroq. Qutida nima bor, nima berkitilgan? Mana ikkinchi tarifni ham eshitdingiz. Keyinchalik u yanada takomillashtirilgan va ixchamlashgan. Nima bo'lishi mumkin? Qutida nima bor? Xayolingizga nima keldi? Qulay olmagan. Uning dastlabki ko'rinishidagisini ixtiro qilgan inson o'z ixtirosini o'zining yaqinlarida sinab ko'ra olmagan. Keyinchalik u yanada takomillashtirilgan va ixchamlashgan. Aniq javob bo'lmasa taxmin qiling. Bizning kasbimiz bilan jurnalistika bilan yaqin emasmi? Bog'liq bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Mikrofon bo'la qolsin. Mikrofon. Mikrofon. Deb o'ylayapsiz. Qabul qilaylikmi? Demak, siz ikkinchi bosqichning ikkinchi tarifiga mikrofon degan javob variantini berdingiz. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. To'g'ri topdingiz. Noto'g'ri ekanligini to'g'ri topdingiz. Demak, javob xato edi. İkinci cevap variantını verirsiniz. İhtiro, ihtiro da indi kub dersi de o az buradan ki hayal kimiydi de. Aniq cevap olmasa tahmin qiling. Biz yuqorida aytib o'tdik, tariflar borgan sari soddalashib boraveradi. Ochiqlanadi. Agarda cevap variantingiz bo'lmasa, biz uchinchi tarifga ham o'tishimiz mumkin. Marhamat, uchinchi tarifga o'ta qoling. Demak, sizda ikkinchi tarif uchun ikkinchi va uchinchi cevap variantlari yo'q. To'g'rimi? Biz uchinchi tarifga o'tishga majburmiz. Demak, uchinchi tarif. Bugungi kunda u narsa kundalik ehtiyojimizga aylangan. Ana sizga yanada soddalashgan, ochiqlangan varianti. O'ylab ko'rishga yanada imkoniyatingiz kengaydi aslida. Uchinchi tarifni eshitdingiz. Kundalik
Bugungi kunda u narsa kundalik ehtiyojimizga aylangan. Demak, u kerakli narsa. Telefon bo'la qolsin. Telefon. Telefon. Deb o'ylayapsiz, qabul qilaylikmi? Agar kundalik bo'lsa, hamma uchun kundalik bo'lsa, demak bu telefon bo'lishi mumkin. Qabul qilaylikmi? Demak siz ikkinchi bosqichning uchinchi tarifiga birinchi javob variantini telefon deb javob berdingiz. Qabul qildik. Javob noto'g'ri. Yana bormi? Deya olmayman. Javob to'g'ri edi. Marhamat, kutini ochib ko'rsatamiz. Telefonni hajmi ham katta ekanda. Qatdan qutilaringiz ham jumboqli. Demak, 3-chi bosqich. Qutilardan birini tanlang. Qaysi birini? 5-chi qutini tanlayman. 5. 5 raqam juda yaxshi raqam. Balkim bunda sal osonroq bo'lar yoki menga qanaqadir omad kulib boqar. Demak, 5-chi qutini tanladingiz. Uchinchi bosqichning birinchi tarifini sizga eshittiraman. Undan asosan erkaklar keng foydalanadi. Demak, quti ichidagi narsadan erkaklar ko'proq foydalanishar ekan. Erkaklar. Qutida nima bor? Agar istasangiz, qutini silkitib ko'tarib ko'rsatishlari mumkin. Marhamat. Qattiqroq bemalol silkitib ko'rsating. Tavuş yem çıkmaydı da onu. Tavuş yok demek. Erkekler koprak faydalanadı. Ondan asosan erkekler keng faydalanadı. Kutuda nima bor, nima berkitilgan. Tavuş eşitilmadı. Asosan. Demek ondan ayollar. Asosan. Demek ayollar ham faydalanadı, doğru mu? Bo'lishi mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Asosan. Ondan asosan erkekler keng faydalanadı. Hayolingizga nima keldi? Mana tarifni eshitdingiz. Hayolimga erkaklar. Qo'l soati, misol uchun. Qo'l soati. Ko'proq erkaklar foydalanadi. Oyoq kiyim kremi. Qaysi biri? Qaysi birini? Shu variantlardan qaysi birini tanlaysiz? Erkaklarga ko'proq kerak bo'lgan narsa. Aniq javob bo'lmasa taxmin qiling. Undan asosan erkaklar keng foydalanadi. Ayni qo'l soati bo'la qolsa. Qo'l soati. Qabul qilaylik. Qabul qildik. Javob xato. Ikkinchi javob variantini berishingiz mumkin. Asosan erkaklar foydalanadi. Undan asosan erkaklar foydalanadi. Portfel desak, sumka ayollar ko'proq foydalanadi. Agar portfel desak, erkaklar ham ko'p foydalanmaydi erkaklar portfeldan. Soyabon desak, ayollar ko'proq foydalanadi. Erkaklarda qutu hajmini ham ko'rib turibsiz. Yumshoq jismmi, qattiq jismmi, hech bo'lmasa ozgina qo'shimcha ham qo'yarsangiz bo'lar ekanda. Odatda bizning birinchi tarif umumiy bo'ladi. Siz ham aniq javob bo'lmasa taxmin qilishingiz mumkin. Qutu hajmidan kelib chiqib ham javob variantini berishingiz kerak. Hop. Qaysi birida hozir bir nechta variantlar aytdingiz, shundan qaysi birini berasiz? Variantlar ichidan. Soqol oladigan ustaras.
erkekler sokol oluşu için işletiladigan ustara demoqchisiz. Doğru mu? Şunaqa. Kabul qilaylik. Kabul qildik. Javob xato edi. Üçüncü cevap variantını verişiniz mümkün. Üçüncü bozkıçının birinci tarifiye. Eğer de o sizde bulsa, mabodo bulmasa, biz geldeki tarifiye uçuşumuz mümkün. Erkekler. Asosan erkekler faydalanan. Bu zönekte ayırların faydalananı. Ne var diyoruz? Asosan bulsa, belki erkekler şımıdır. Şım. Şım. Qabul qilaylik. Demak siz 3-chi bosqichning 1-chi tarifiga 3-chi javob variantini shim, erkaklar shimi deb javob berdingiz. Biz qabul qildik. Javob to'g'ri. To'g'rimi? Deya olmayman. Noto'g'ri. Javob noto'g'ri edi. Noto'g'ri. 2-chi tarifga o'tamiz. Ayollar esa kasb taqozosi bilan foydalanishi mumkin. Quti ichidagi narsani ayollar faqatgina kasb taqozosi bilan ishlatishi mumkin ekan. Kasb taqozosi. Ana sizga ikkinchi taraf. Remen. Remen. Kamar. Shim, kamar. Kamar erkaklar ishlatiladigan kamar. Qabul qilaylikmi? Üçüncü bosqichining ikinci tarifiga ikinci cevap variantını siz kamar deb cevap verdingiz. Biz kabul qildik. Afsuski cevap noto'g'ri. Asosan erkaklar ishlatiladi, ayollar qiz nima dedingiz? Kasb taqozosi bilan. Kasb taqozosi bilan. Foydalanishi mumkin. İkinci cevap variantını berishingiz mumkin. Kasb taqozosi bilan. Kasb taqozosi bilan. Undan asosan erkaklar keng foydalanadi, ayollar esa kasb taqozosi bilan foydalanishi mumkin. Eslatib o'taman, siz 3-chi bosqichdasiz, o'ylab javob bering. So'nggi bosqich final. Bosh kiyim bo'lishi mumkin, bosh kiyim. Bosh kiyim, ya'ni o'sha endi bosh kiyim ayollar ham ishlatadi-ku bosh kiyimni, misol uchun. Xo'p, qutida nima bor? Nima berkitilgan? To'xtay, xizmat. Ayollar esa kasb taqozosi bilan foydalanishi mumkin. Kasb taqozosi. Kasb taqozosi. Bu nima bo'lishi mumkin? Mana ikkita ta'rifni eshitdingiz. Javob varianti bormi sizda? Men de ishlatadi-da, ko'proq ayollar bilmayman. Kamar Agar da sizda javob varianti bo'lmasa, biz galdagi tarifga o'tishimiz mumkin. Uchinchi tarif. Keyingi tarif. Demak, sizda javob variantlari yo'q. To'g'rimi? Demak, uchinchi tarif. Oldinlari uning qizil rangdagisi urf bo'lgan. Ana sizga yanada ochiqlangan tarif aslida. Oldinlari uning qizil rangdagisi urf bo'lgan ekan. Tariflarni bir bor yana eslatib o'taman. Undan asosan erkaklar keng foydalanadi. Ayollar esa kasb taqozosi bilan foydalanishi mumkin. Oldinlari uning qizil rangdagisi urf bo'lgan. Mayli, shu bo'yinbog' bo'la qolsin. Bo'yinbog'. Bo'yinbog'. Qabul qilaylikmi? Demak siz 3-chi bosqichning 3-chi tarifiga 1-chi javob variantini bo'yinbog' deb javob berdingiz. Biz qabul qildik. Javob to'g'ri. Deb aytmoqchiman, lekin noto'g'ri dedi. Bu yerda siz to'g'ri javob berdingiz. Tabriklaymiz. Marhamat. Qutini ochamiz. Çin'den de boyun bakmadı. Sizini tabriklayınız. Siz üçüncü bozkıçtan yakışı öptünüz. Rahmat.
Marhamat, ko'rsatuv haqida fikrlar bo'lsa, bildirishingiz mumkin. Endi fikr ko'p bildirish mumkin, lekin asosiysi dam oldim. Asablarim ayniqsa dam oldi. Hozir mana yozdi jazirama issiq kunlari boshlandi. Haqiqatan bu ishxonadagi o'sha ozgina asab buzarliklar yoki deng charchoqlar hammasi hozir chiqdi. Nimaga desiz, haqiqatan ham har bir hamma narsani bir muddat unutishga harakat qildim. Faqat o'sha sizni bergan savolingizni atrofida o'sha savolga javob topish harakatida bo'ldim. Shuning uchun men shaxsan juda mazza qildim. Kayfiyatim ko'tarildi va haqiqatan hali ko'p narsani bilmasligimga amin bo'ldim. Bu hech qanday bahona bo'la olmaydi bu narsaga. Inson faqat yuqorida aytganimizdek yuqoriga qarab intilishi, ko'proq o'qishi, ko'proq o'rganishi kerak. O'sha deylik internetdan bo'ladimi, badiiy kitoblar bo'ladimi yoki deylik boshqa manbalar bo'ladimi? Faqat o'rganish kerak. Bu juda ham kerak narsa. Men o'ylaymanki, ommalashtirish kerak bunaqa ko'rsatuvlarni viloyatlarda ham, misol uchun o'sha tashkilot idoralarda kerak bo'lsa, baribir yaxshi odamni fikrini charxlaydi. O'sha o'ylashga haqiqatan bir butun borlig'ingiz bilan o'yga tolasizda, qanaqa qilib topsam, endi nima ekan shu narsa debdi. O'sha to'g'ri javobni atrofida aylanasiz, lekin ko'p ham tez topa olmaysiz. Men ko'p ko'rsatuvlaringizni kuzataman. Qahramonlar juda kam birdaniga topishi. Nimaga desiz, bu bizni balkim o'sha yuqorida aytganimizdek kam kitob o'qishimiz yoki kam izlanishimizni bir sabab bo'lsa kerak. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ko'rsatuv juda ham yaxshi va uni ommalashtirish kerak. Rahmat sizga, mazza qildim. Fikrlar uchun, tashrif uchun tashakkur. Ana endi sizni sovg'a kutmoqda. Biz yuqorida sir saqladik. Mana siz bosqichlardan a'lo darajada o'tdingiz va ushbu sovg'ani qo'lga kiritdingiz. Marhamat, sovg'amizni qabul qilib oling. Rahmat. Rahmat sizga. Rahmat, juda ham xursandman. Ko'rsatuvlarimizda sizni kutib qolamiz. Katta rahmat. Xursandman. Xudo xolisa keyin ko'rsatuvlarga yana ham yaxshiroq tayyorlanib kelamiz degan umiddaman. Hammaga minnatdorchilik bildiraman. Aziz muxlis, agar sizda original fikrlar bo'lsa, ekraningizda ko'rinayotgan Telegram bot manzilida kutib qolamiz. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishni istasangiz, bizni shu vaqtda, shu manzilda kuzating. Yana efir orqali ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.